G'ayrati yu shijoati bilan to'rtta qaynona va izlanishdan charchamaydigan to'rt kelin. Qani tomosha qilamiz. 10-chi mavsumni ham boshlab oldik. Yangi mavsumni ham zo'r hayajon bilan kutayotgan muxlislarimizni yanada yangi taomlar, original shirinliklar bilan xursand qilishda davom etamiz. Ba'zi birov qaynalarimiz andishani ham shunday bu yoqqa surib tashlagan. Qaynalarim aytdi, "Mani kelinim yutsin, mani kutsin" degandek asini qilib, mazasiga qaramasdan baho qo'yishardi. 5 million so'm kimga nasib qilishini aniqlaymiz. Olov kelin bo'lishga ishonaman. Tinib tinchimaydigan olov kelinlarning sarguzashtlarini o'tkazib yubormang. 3 muloqotga qancha vaqt ketadi? 3 soat ketadi albatta. Voy! 3 soat? Chunki oldin ko'rsatuvni ko'rdim. Siz ko'katlarni yumaysizmi dedinglar. Ana qo'rqitib o'tiring. Umuman o'xshamagan 3 qo'yaman. Bugungi taomlarimizga mana shu dal ham ko'p. Ketib qolmang, qatta ketyapsiz. Sut qilasizlarmi? 10-chi mavsumning ilk juftligi Gulnoza opa va Dilbarxon. Gulnoza opa ikki kelinning qaynonasi. Juda ham quvnoq va hazilkash. Kelinlarini doim erkalab maqtaydilar. Dilbar 6-chi mavsum ishtirokchisi. O'tgan safar g'olib bo'la olmadik. Endi astoydil g'alaba uchun kurashamiz deydilar. Olmaliq tumanidan ishtirok etayotgan Muniraxon hamda kelinposha Gulxayoxon ham g'oliblikni aniq maqsad qilganlardan. Muniraxon tarbiyachi, Gulxayoxon esa tadbirkor. Navbatdagi juftlik qaynona kelin emas, qayna opa va kelin. Dilfuzaxon hamda Muslimaxon. Dilfuzaxon 34 yoshda. Tadbirkor. Muslimaxon 21 yoshda. Bir farzandning onasi, pazanda kelin. So'nggi juftlik Tojixon opa va Dildoraxon. Dildoraxon mavsumning eng tajribali kelini. Loyihaga 7 yoshli o'g'limning xohishi bilan qatnashyapman. Albatta olov kelin bo'laman deydilar. Biz barcha ishtirokchilarga omad tilaymiz. Assalomu alaykum, eng sevimli kanalimizning olov kelin ko'rsatuvi muxlislari. Mana bugun 4-chi qaynona kelin, ya'ni Munira opa hamda Gulxayoxonlarning xonadoni sari yo'l oldik. Marhamat, bizni kuzatishda davom eting. Voy, endi shuncha dom qaysi biri ekan, Gulxayoxon? Gulxayo. Qaysi dom ekan endi bularni? Qaysi biri ekan? Gulxayoxon? Alo opa. Voy. Assalomu alaykum. Keling. Alaykum assalom. Shumi uyingiz? Albatta, keling. Bo'ldi, hozir chiqaman. Mana Gulxayoxon, Muniraxon. Shunday go'zal guldek sizlar ham ochilib, sochilib yuringlar, marhamat. Bu bizning sevimli kanalimizdan. Rahmat. Xo'sh, Muniraxon, Gulxayoxon, yaxshimisizlar? Charchab qolmadinglarmi? Rahmat. Kayfiyatlar qanaqa? A'lo darajada. Yaxshimi? A'lo darajadami? Juda ham yaxshi. Demak, har doimgi biz ko'rsatuvimizda beradigan savolimiz, demak, menyuni kim tanladi? Menyuni bir chekadan agar bizga aytib bera olasiz, yaxshi bo'lardi. Menyuni qaynopam ikkalamiz tanladik. Ikkalinglar maslahatlashib, yaxshi. Bugungi menyumiz guruchli o'rama taomimiz, salatimiz. Demak, guruchli o'rama xonim. Xonimsiga. Gul xonim. Salatimiz mandarin salat, ya'ni ko'rinishi mandaringa o'xshagan salat. Shirinligimiz krasniy barx. Krasniy qizil barx bo'lmasa, juda ham yaxshi. Xo'p, unda sizga hozir 15 minut vaqt beramiz, Gulxayoxon. Bozorga borib, bemalol bozorlik qilib kelishingiz mumkin. Chaqqan-chaqqan harakat qiling. 15 minutdan boshqa vaqt qo'shib berilmaydi. Sizga shuni maslahat berib qolaman. Demak, Muniraxon kelinimizni bozorga kuzatamiz. Yaxshi boring, bozoringiz baroridan kelsin. Rahmat. Chop qiling. Muniraxon, nimaga kelinimiz juda kam gapiryaptilar? Kayfiyatlari yo'qmi? Yo'q, kayfiyati yaxshi. Voy, shu yaxshini yo'l berib yuborasizmi? Bu kelinni kayfiyati menga ham ta'sir qilishi kerak hozir. Voy voy, uxlab qoling dedim. Uxlab qolmay yana. Demak, siz qayin opalari bo'lasiz, to'g'rimi? Gulxayoxon. Gulxayoxon bilan kuyovimiz qanday topishgan yoki sochi orqali bular turmush qurishganmi? Yo'q, ular o'zlari sevishib, topishib, juda ham yaxshi. O'zaro maslahatlashib turmush qurishgan. Hech kim qarshilik qilishmagan. Gulxayoxon xarakterlariga
bir ta'rif bera olasizmi? Mana yaqindan o'rtoq ekansizlar. Garchan qayin opa bo'lsangiz ham. Bizadachi alopa mamday bo'lgan. Gulxoyoxonni biz kelin qilib tushirganmiz. Men turmushga chiqqanman. Teng bo'lgani uchun. Lekin har doim bizda yaxshi munosabat bo'lgan. Uyga kelsak chiroyli kulib kutib olishadi. Salkam tengdosh bo'lganimiz uchun biz dugona bo'lib ketganmiz. Juda ham yaxshi. Bu bizning eng o'zbek ayollarimizga juda bobolarimiz, buvilarimiz, katta yoshdagi ulug'larimiz qatorda singdirib kelishadi. Uyinga kirgan odamga hammaga nima qilishimiz kerak? Faqat kulib kutib olishimiz kerak. Juda ham yaxshi. Bu Gulxoyani odati desam ham bo'ladi. O'zida xarakterlarda bor narsa. Xafa bo'lgan taqdirda ham har doim kulib turadi. Yaxshi, juda ham yaxshi ekan. Va nihoyat bugun 4-chi kun menga ham navbat keldi. Menga 15 minut vaqt berildi. Buni albatta uddalayman, chunki olov kelinman. Go'shtlar qayerda bo'ladi? Go'sht. To'g'ri yuraman. Oziq-ovqat xarid qilish yoqadimi yoki kiyim-kechak? Kiyim-kechak ko'proq. Assalomu alaykum. 600 gram farsh bering. Dumba yog' bormi? Bormi? Faqat tezlashing, iltimos. Men. Qum mahsulotlari qayerda bo'ladi? Qum dismi? Qum. Qum shunday ko'tardi. Qaytimingizni nega olmadingiz? SMS chiqib ketdi, shoshganimdan 15 minutda ulguray deyapman. Kelinimiz Gulxayo qaysi taomni uncha o'xshata olmaydi? Shu savolga sal qiynalib javob beraman-u, lekin hamma taomlarni, hamma shirinliklarni joyida qiladi. Faqat o'zbekchada palov deymiz, oshni ozgina o'xshata olmaydi. Ha, oshni o'xshata olmaydi. Demak, siz ham yaqin dugona sifatida ham qaynopa sifatida buni kuzatgansiz. O'rtada ikkalinglar birga damlaysizlar, juda yaxshi. Unda yaxshilab o'rgatib qo'ying siz ham Gulxayxonga. Bu osh bizning o'zbegimizning shohxona taomlaridan biri hisoblanadi. Assalomu alaykum. Brinza bering. Faqat menga 100 gram kerak. Qaysi taomni o'xshata olmaysiz? Lag'mon, umuman udala olmayman. Agar finalda lag'mon tushib qolsa nima qilasiz? Unda harakat qilaman. Lag'monni bir marta qilib ko'rganman. O'xshagan sal. Finalda tushib qolsa uddalasam kerak. Assalomu alaykum. 10 ta tuxum bering. Nech puldan? Tezroq bering. Atrofingizdagilar sizni tez-tez maqtab turishadimi? Ko'p gapirsam maqtanish bo'lib ketadi-yu, lekin havas qiladiganlar juda ko'p. O'zim biznes sohasidaman, tadbirkor ayolman, o'shaning uchun ko'pchilik qo'limda juda ko'p o'quvchilarim bor. Ular har doim qilayotgan ishlarimda har doim havas bilan maqtab gapirishadi. Ulardan energiya olaman. Qarang, nima deb o'ylaysiz? Endi mana o'rtog'imiz deyapsiz-ku. Gulxayo oziq-ovqat olishni yaxshi ko'ranmikan yoki shu ko'proq o'ziga zebu ziynatlar? Nima deb o'ylaysiz? Qanaqa qaysi bozorli ko'proq yaqin dugonangizga qarab kerak? To'g'risini aytaveringmi? To'ppa-to'g'risini aytingda. Kiyim-kechak xarid qilishni rosa yaxshi ko'radi-da. O'zini juda ham sevadi. Hozir bizga mana bu ko'rsatuvimiz uchun ovqatlarni olib kelgani bozorga ketgan ish qilib qo'lidagi pulga o'ziga biror narsa xarid qila olmasa bo'ldi, qo'rqib qo'ydingiz. Yo'q, lekin mas'uliyatni ham his qiladi. Gulxayoxon uyda nechta farzandlari bor? Gulxayoxonni 3 ta farzandi bor. 3 farzandning onasi. 3 ta farzand onasi qaynota, qaynonalar bilan birga yashaydilarmi? Qaynota, qaynona. Nimaga qaynonalari bilan ko'rsatuvga birga chiqishmadi? Endi qaynonalari ozgina yo'l uzoqlik qilgani munosabati bilan sal o'sha tarafini hisobga oldik. Ha, demak, ozgina yo'limiz uzoqligini hisobga olgan holda sen bora qolgin deb qaynopalarini yubordilar. O'zlarining qizlarini yubordilar. Ikkalalaring bir-biringlarni to'y yaxshi tushunasizlar deb. Juda ham yaxshi. Mayli, bizning salomlarimizni qaynonajonga yetkazasiz degan umiddamiz. Assalomu alaykum. Sugushonka bering. Bitta kichkinasidan bering. Ketchup bering kichkinasidan. Achchiq emas. 5 million yutib olsangiz nima qilasiz? 5 million yutib olsam
tadbirkorligimga sarflayman. Yanada rivojlantirish uchun. Zelin piyoz olaman. Sabzi olaman. Bo'ldi, sabzavotlarga borsak bo'ldi ekan. Qirurishda bo'lsa kerak. Un olishim kerak. Shakar berib yuboring. Voy, yo'q, 300 gram kerak. Tortib bera olasizmi? 1 kilolik uningiz bormi? Nech pul bo'ldi? 8000. Nima bedacha bu? Ketdik. Ulgurishim kerak. Oxirgi narsalarim olsam bo'ldi. Gulxayoni atrofdagilar, mana qarindoshlar, do'stlar ko'proq tez-tez maqtashadimi yoki ulardan nolishadimi? Qaysi sizni ko'proq eshitasiz hayotda? Yo'q, har doim maqtashganini eshitganman. Endi aldavor. Faqat maqtashadimi? Chunki qo'li gulda. O'shaning uchun ko'proq maqtashadi. Ham har doim kulib turadi. O'shaning uchun bo'lsa kerak. O'sha boya yuqorida aytib o'tganimiz isbotdi. Demak, har doim kulib turadi. Urushsangiz ham kulib turadi. O'shaning uchun maqtov. Zo'rakan, lekin bilasizmi, urushmasa ham jahli chiqib, haligi baqir chaqir qo'yaradigan kelinlarimiz ham bor. Hozir undachi qani bozordan kelsin. Kuzatamiz ovqat qilayotganda ataylabdan bir urush beraman qani kularmikin yoki qoshlarini chimirib jahli chiqarmikin. O'zingiz bilib olasiz. Zelin kimdan ekan? Ukrop berib yuboring. Faqat tezlashib yuboring, iltimos. Iltimos, iltimos. Savdolashmas ekansiz-da bozorda? Doim shunaqaman. Hech qachon savdolashmayman, chunki doim shoshib yuraman. Nech pul? Rahmat. Assalomu alaykum. Mana sabzingizdan bering. Nechkilo? 4 dona bering. Kattarog'idan bering. Piyoz bormi? Bor. Nega men kirgan joyda eshitmay-u? Piyoz. Bora piyozingiz? Ah, qaramayman. Buningizdan bering. Undan ham 4 dona qo'yib berasiz. O'zi piyoz qanaqaligini bilasizmi? Bilaman. Faqat qaramayman, ko'zim faqat sabzini ko'ribdi. Hayajon bo'lyapti deng. Bo'ldi. Guruch olasan bo'ldi. Rahmat. Oxirgi narsam qoldi. Guruch olasan bo'ldi. Yo'q, banan olaman ekan. Bitta banan guruch. Banan berib yuboring. Assalomu alaykum. Bitta banan berib yuboring. Guruch olsam bo'ldi. Assalomu alaykum. Qaysi guruchingiz yaxshi? Tezroq pishadigan kerak. Yarim kilo berasiz. Bu oxirgi mahsulot-a? Yo, pomidor bodring ham olar ekanman. Bo'ldi, pomidor bodring olaman ekan. Hamma narsa oxir-oxirida olyapman. Assalomu alaykum. Pomidorlaringiz nech pul? Rozvisa. 4 dona qo'yib bera olasizmi? Tezroq bering, iltimos. Bitta bodring ham qo'yib berasiz. Rahmat. Tugatdim. Vaqtida ulgurdim. Bozorligimni tugatdim. Endi uyga borib, ovqatlarimni tayyorlayman. Demak, bu Niroxon mana hozir Gulxayonxon kelishiga ham keladigan payt bo'lib, agar ruxsat bersangiz, men shu azgina mizg'ib olsam nima deysiz? Voy voy, uxlab qolmang faqat. Yo'q, yo'q, uxlab qolmayman. Ancha vaqt bo'lib qoldi. Sizning keliningiz Gulxayonxonni nimalari menga ham o'tdi shekilli. Mayli, men ozgina bir ruxsat bersangiz, mizg'ib olsam. Voy, albatta, endi uxlab qolmasalar bo'ldi. Bugun bozorlik juda hayajonli bo'ldi. To'g'risi shoshdim. 15 minutda ulgurmayman deb o'yladim. Lekin ulgurdim. Kerakli hamma narsalarni oldim. Assalomu alaykum. Mana bozorliklarimizni qilib keldik. Hozir pirojnidan boshlamoqchiman. Birinchi pirojnimiz uchun kerakli masalliqlar: 7 ta tuxum, 300 gram shakar, 300 gram un kerak bo'ladi. Demak, tuxumlarimizni oqidan sarig'ini ajratishni boshlayman. Yettita tuxumda oqidan sarig'ini ajratib oldim. Endi ko'pirtirishni boshlayman. Mikser qilib olamiz.
pochka qizil rang qo'shaman. Un solamiz. 8 qoshiq. Adashtirib yubordingiz. Nechta soldim endi? Bilmayman. Taxminan soldim o'xshamasa. Siz yeysiz hammasini. Bunga ozgina vanilin savoraman tuxum hidi kelib qolmasligi uchun. Rangim kam. Ozgina qo'shaman. O'zimga o'xshagan qip qizil bo'lib chiqdi. Masalliqni qoliplarga solamiz. Listagiga qog'oz kerak. Olsam bo'ladimi? Rahmat. Shirinlikni oldin ham tayyorlab ko'rganmisiz? Har doim qilganman, juda ko'p tayyorlayman. Faqat tortini qilardim, pirojnisini. O'xshamay qolsa-chi? Voy, unaqa demang. 100 gradusga 45 minutga qo'yib pishirib olamiz. Pirojnim kremini tayyorlab, xolodilnikka qo'yib qo'yaman. Keyin ovqatimni boshlayman. Kremimizga ham ozgina vanilin solamiz. Endi xamir qilishni boshlayman. Bir piyola suvga tuz solamiz. Bir piyola suvga tuz solib, un solib yumshoq xamir qilaman. Nimaga hayajonlanyapsiz? Hayajonlanmayman. Xamir qilish unchalik yoqtirmayman. Nima tayyorlashni yoqtirasiz? Shirinliklarni lezzatish, shirinliklar tayyorlash jonim bilan. Faqat ovqatlarga kelganda ozgina hayajon bo'ladi. Xamirim bo'ldi. Xamirni 10 min tindirib qo'yaman. Endi arshni tayyorlab olamiz. Qiymani qayerda tayyorlaysiz? Shu yerda arshlab oling buni. To'xtab turing, o'tkirlab bering. Bo'ldi, o'tkir bo'ldi. Oyijoningiz qaysi taomni yoqtiradilar? Qaynanam eng yoqtirgan ovqat xuddi mana shu ovqat, hozir tayyorlayotganim. Ularga juda ham yoqadi. Kegi. Bo'ldi, chalg'ib turmay. Vaqtim kam qoldi.
guruchli o'rama qilyapman. Hozir farshni piyoz bilan aralashtirib oldim. Endi chala qaynatilgan guruchni farshga aralashtirib olaman. Tuzlarini tabga ko'ra hamma. Keyingisida ko'rmadim. Ozgina dumbayoq ishlataman, chunki chuqurroq bo'lib qolmasligi kerak, lekin dumbayoq juda ham ko'payib ketmasligi kerak, ko'pchilikka yoqmaydi. O'zi 100 gram kerak edi. Bozorda 100 gram so'rashga keldim. Siz 5-mavsumda ham qatnashgan edingiz-a? Ha, 5-mavsumda ham qatnashgandim. Unda olov kelin bo'la olmadingiz. Bu mavsumda niyatlar qanaqa? Bu mavsumda albatta olov kelin bo'laman. Xamirni yoyishni boshlayman. Qasqonni yog'lashga yog' topa olmadim. O'shaning uchun zastola margarinlarda ishlataman. Tugib oldim. Endi pishirishga qo'yaman. Salatim narsalarini qirg'ichdan chiqarib olaman. Nima ishlaringiz qoldi yana? Salatim qoldi, pirojnim bezatsam, pavidlo tayyorlasam 45 minut kerak hali. Nimaga hayajon bosayapti? Studiyada hayajonlanmaganman, lekin uyimda hayajon bosayapti. Ulguramanmikan deyapman vaqtdan. Ulgurmasam ozgina. Bayram o'tib ketgan bo'lsa ham bayram sovg'asi qilasiz, yarim soat. Bor yo'g'i 10 daqiqa vaqtingiz qoldi. Naqa demang. Hazlashyapsiz-a? Rostdan ham 10 daqiqa vaqtingiz qoldi. Hali o'qitmamish meni bo'lmadi-da. Iltimos, qancha kelinlarga rahm qilgansizlar. Bu nima? Bu salatning ustiga. Bu mandarinli emas, sabzili salat ekan-ku. Voy. Ko'rinishi shunaqada. Mandaringa o'xshagani uchun nomi shunaqa. Vaqt oz qoldi, bo'la qoling. Yig'lab beraman, hozir qo'rqitavermang. U bozorda ham yig'lab yuboray dedi. Vaqtga ulgurmayman deb o'yladim. Salatga bodring qo'shishimdan chiqib ketibdi. Buzib yuborsam bo'ladimi? Endi nima bo'ladi? Bitta tug'chiqmaychi.
Bo'ldir endi. Boy yomon bo'ldi. Sizlar chalg'itdinglar meni. Bodringdan foydalanasizmi endi? Ha, oldiga bezak qilib qo'yaveraman bodringni. Vaqtingiz tugadi lekin. Bilaman, sizlar mehribonsizlar. Asosiy ishlarimni qilib oldim. Endi taomga pavidlo tayyorlab olsam va pirojnilarim bezagini qilsam bo'ldi. Salatlarim tayyor. Pavidlo tayyorlayman, uning uchun zastolya margarinadan ozgina tavaga solaman. Bizga 100 gram kerak bo'ladi. Assalomu alaykum, qaynonajonlar, xush kelibsizlar. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Mana bugun Munira va Gulxayolarni xonadonda bo'ldik. Juda chiroyli kutib olishdi bizni. Qani endi Muniraxon, Gulxayoxonni chaqiraylik. Hammani qorni ochib ketdi. Gulxayoxon, tayyor bo'lib qoldingizmi? Qani chaqqan-chaqqan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsizlar. Bering, men choy quyib turaman. Siz olib kela qoling tayyorlaganlaringizni. Qani endi ko'ramiz. Gulxayoxon qanaqa salatlar pishiribdi ekan, to'g'rimi? Xush kelibsizlar. Bu ajoyib apelsinmi bu, mandarinmi bu? Chaqqan olib keling. Ha? Mandarin. Juda ko'rinishlari ajoyib. Qani, olinglarchi. Bismillah. Sabzi ustida bo'lgan uchun ozgina shirin ta'm beradi. Demak, buni ichiga nima solingan? Brinza, sir, kolbasa solingan. Kolbasa solingan. Mayonez ozroq solinadi. Yumshab ketmasligini hisoblang. Buni o'zingiz topganmisiz yoki internetlardan yoki kimdan o'rgangansiz? Ustozimdan o'rgandimman, albatta. Ustozingizdan. Juda ham yaxshi. Mayli, biz salatimizga yegunimizcha ikkinchi ovqatingiz tayyorlab turishingiz mumkin. Salatimdan ko'nglim to'lmadi. Bodring solish esimdan chiqib ketdi. Lekin bodringsiz yesa ham bo'lar ekan. Voy, mana. Demak, xamir ovqat. Bu xonimingizni lekin paqqos tushiraman. Rosa yaxshi ko'raman xamir ovqatlarni. Qani. Ko'rinishi juda ham chiroyli. Xamir ovqatni rosa yaxshi ko'raman-de. Mayli, dietani buzishga to'g'ri keladi. Juda ham yaxshi ko'raman xamir ovqatni. Dieta Mashda o'tirgan hammamizni kechirgin. Qani, ketdik. Olingizlar, osh bo'lsin. Osh bo'lsin. Idishchalarni topishgan. Bu nima endi? Xamir xaspmi? Xamir xaspmi bu? Xamir xaspga o'xshatdim. Lekin kattaroq, a? Xamir xaspdan ko'ra. Xamir xasp shunda bo'ladi. Bu mantimi, xonimi? Guruchli o'rama. Guruchli o'rama demak. Lekin go'shti ham bor. Qiymasi bor. Qiymali, guruchli o'rama. Qiymali, ha, to'ralmagan go'sht. Yo'q, qiymali. Yoqdimi sizga, allopa? Menga yoqdi, faqat 2 donami. Yana bormi? Bor. Voy, dabavkasini tayyorlab turing bo'lmasam, keling. Dim negadir rosa hayajon tutdi. Keling, nima ham ozgina hayajonda bo'ldi. Shu hayajonni aytmasa, kamchiliklari bo'lmadi menimcha. Uyda taom tayyorlash ham juda hayajonli bo'ldi. Ulgura olmaslikdan hayajonlandim. Desert. Shirinlik. Keling, olib kela qoling. Ana, olib kela qoldingizmi? Demak, buni krasniy barqit, demak, o'zbekchasiga aytganda
qizil baxmal shirinligi. Xuddi shunaqa. Juda ham boy ko'rinishlarini qarang buni. Ana qani ko'rdik-a, o'zini mana bu yerda malinalar ekan-a, malinalar bor ekan, mana qoshiqchalari bor ekan. Gulxayoxon, shundoq san'atni buzamizmi endi? Yeb ko'ring, mazasiga baho bering. Oralariga bananla ham sopsizmi? Voy, bananlari ham bor ekanmi? Albatta. Ay, juda ajoyib. Qani unda? Yo'qotib qo'ygan bananim deng. Bu qizilga nima qo'shiladi? Rang qo'shiladi. O'sha ranglar bizning sog'ligimizga zarar emasmi? Bu pishivoy kraska. Pishivoy kraska-yu. Pishivoy. Buni ham anaqasi yo'q deb pishivoy kraska deydi hammayoqda. Ismol rang. Bor, ximikat bor deb o'shanda ham. Pishivoy bo'lsa ham yo'q. Anorikdan. Demak, yumshoq bo'ldi. Kremiz marojnelik, a? Marojnik krem. Muzqaymoqli. Muzqaymoqli. Shirin baxmal shirinligi. Ana. Bu hafta haqiqiy bayram haftaligi bo'lib ketdi. Ularni tuzgan menyulari mandarinli salat, gulxonim, keyin qizil baxmal pishirinligi ekan. Juda ham mazali ovqatlariga ham qo'llari gul pazanda ekanlar. Bularni inoqligiga mahovasim keldi. Oxirgacha shunaqa ahil bo'lsin. Lekin azgina Munirxon bugun hayajonlandilar, lekin kelinimiz juda zehnli, chiroyli ovqatlar qilib bizani mehmon qildilar. Rahmat. Men Gulxayo kelinimizga 5 baho qo'ydim. Qaynopa bilan kelini juda ham yaxshi kutib olishdi. Taomlari juda ham a'lo darajada. Kamchiligi yo'q. Bugun kelinga 5 baho qo'yamiz. Gulxayoxonda salati ham, ovqati ham, shirinligi ham yaxshi bo'pti. Eng ko'proq yoqqani shirinligi yoqdi. Ovqati ham shirin bo'pti. Men bugungi qayona kelinga 5 baho qo'yaman. Men o'zim 10 ball bergan bo'lardim. Mana hamma qaynonalar Gulxayoxonga qo'ygan ballarni ham bilib oldik. Endi meni balim bilan ham tanishasiz. Hammasi juda ham shirin, juda ham go'zal. Gulxayoxonga meni qo'ygan balim 5 ball. Chunki hammasi mukammal, shirinlik ham, salat ham, ayniqsa men yaxshi ko'rgan xamirli taomga gap yo'q. Bu shirinlikni shu yerda to'xtatmaymiz albatta. Lekin sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Ertaga final ko'rsatuvida ko'rishguncha sog' salomat bo'ling. Xayr. Xayr. Ertaga final, xudo xohlasa, olov kelin bo'lishimga ishonaman. Otingiz noto'g'ri bo'lsa chiqmay turing-da. Qanaqa shu? Yishga. Agar ko'katlarni almashtirib qo'ymaganimda. E'tiboringiz uchun rahmat. Hamma o'zi bilan o'zi ovora. Xom guruch bo'lsa xabbi bo'lmaysiz. Tushkunlikka tushmanglar qizlar jonlar. Yonalar bormisiz? Omonmisiz? Hay qo'shnilar-yu. U lapa. Voy, bo'yapmiz. E'tirozingiz bo'lsa, yozma ravishda murojaat qiling, ko'rib chiqamiz deydi-ku.